Qashqadaryo viloyatida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish, qoida buzar haydovchilarni tartibga chaqirish maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan reyd o'tkazilyapti. Reyd davomida Shahrisabz shahar, Buyuk Ipak yo'li ko'chasida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirilganda, avtomashina old oynalari belgilangan foizdan yuqori darajada qoraytirilganligi gumon qilinib, tegishli hujjatlari so'ralganda, haydovchi oyna tusini ruxsatnomasiz tonirovka qilganligi ma'lum bo'ldi. Boz ustiga haydovchi o'z boshimchalik bilan har xil tovushlar chiqaruvchi moslamani ham o'rnatib olganligi aniqlandi. Buning sababi so'ralganida u ushbu qurilma avtomashinani sotib olgan vaqtida o'rnatilgan degan asossiz vajlarni keltirib o'tdi. Mazkur transport vositasi haydovchisiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yildi. Bu kabi qoida buzarliklarni oldini olish maqsadida transport vositasi ehtiyot qismlari va maxsus jihozlar sotiladigan savdo do'konlarida tizim vakillari nazorat tadbirlarini tashkil etishdi. Miltillovchi mayoqcha hamda har xil tovush chiqaruvchi moslamalarni faqatgina tegishli tashkilot xodimlariga sotilish mumkinligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Bu kabi reydlardan ko'zlangan maqsad yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Yangi o'quv yili boshlanganligi munosabati bilan yo'l harakati xavfsizligini ishonchli ta'minlash yuzasidan tashkiliy amaliy tadbirlar o'tkazilmoqda. Xususan Toshkent shahrida yashovchi aholining, ayniqsa o'quvchi yoshlarning asosiy qismi jamoat transportidan foydalanishlarini inobatga olib, Ichki ishlar vazirligi tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda aholiga tez, qulay va sifatli xizmat ko'rsatishni ta'minlash maqsadida jamoat transporti uchun alohida belgi va chiziqlar bilan ajratilgan yo'laklarda boshqa haydovchilarning besabab harakatlanmasligi, to'xtab qolmasliklarini oldini olish maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlari xizmatga jalb qilinib, harakat ishtirokchilari bilan tushuntirish, profilaktika ishlari olib borilmoqda. Shuningdek, bolalarning yo'llarda xavfsizligini ta'minlash maqsadida respublikamizning barcha hududlarida erta tongdan yo'l patrul xizmati inspektorlari, post patrul xizmat xodimlari va boshqa sohaviy xizmat xodimlari bilan hamkorlikda maktablar oldida harakat xavfsizligini ta'minlagan holda xizmatlar tashkil etilgan. Bundan tashqari, bolalar ishtirokida noxush hodisalarni oldini olish, ularni madaniyatli harakat ishtirokchilari sifatida tarbiyalash maqsadida yangi o'quv yilining birinchi kunidan boshlab yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan maktabgacha ta'lim tashkilotlari va maktablarda tashkil etilgan yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maydonchalari va sinfxonalarda targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Yangi o'quv yili boshlandi. Tabiiyki, poytaxt ko'chalarida jamoat transportiga talab oshadi. Avtobus, mikroavtobuslarning erkin harakatlanishi fuqarolarning ishga, o'qishga vaqtida yetib olishlarida katta ahamiyatga ega. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan jamoat transportiga ajratilgan yo'laklarda yengil transport vositalarining harakatlanishini to'xtatishga qaratilgan nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Biz aynan poytaxtimizning Shayxontohur tumani Alisher Navoiy ko'chasidamiz. Bu yerda o'zingiz ko'rib turibsiz, jamoat transporti uchun alohida yo'lak tashkil qilingan. Yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan mana shu yo'lakda tashlab ketilgan, to'xtab turgan yengil turdagi transport vositalari haydovchilari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, ular ogohlantirilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan jamoat transporti erkin harakatlanishi uchun mototsikllardan foydalanilmoqda. Hozirgi kunda poytaxtimizning ayrim shoh ko'chalarida A palasalar, ya'ni A yo'laklar tashkillashtirilgan. Bu yo'laklardan tashkillashtirishdan maqsad jamoat transportining erkin harakatlanishini ta'minlash. Lekin ayrim haydovchilarimiz bilib deymizmi, bilmas, balki bilmasdan bu yo'laklarni to'sib qo'yishyapti. Tura oladi, ko'pincha mashinalar bizni chapga o'tsa signal chalishadi, lekin o'ta olmay qolamiz bir xil paytlarda. Ko'p qo'yib, avariyani yoqib turib qoladi shu yerda mashinalar. Hurmatli yurtdoshlar, sizlardan ham so'rab qolardik, jamoat transporti yuradigan yo'lakni hech qachon band qilib qo'ymang.